Diqqat olamda nima gaplar? O'zbekistonda kamdan-kam kuzatiladigan umrbod qamoq jazo bo'yicha hukm o'qildi. 1997-yil Andijon viloyati Shahrixon tumanida tug'ilgan yigit 2021-yil 29-iyul kuni kech soat 23:30larda oldindan tayyorlangan oshxona pichog'i, tibbiy niqob va qo'lqopni olib o'zining yashash xonadonida bo'lgan 5 nafar fuqaroni pichoqlagan. Toshkent viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining yopiq sud majlisida vahshiy qotilga hukm o'qildi. Mazkur shaxs 29-iyulga o'tar kechasi Qibrayda bir oilaning 4 vakilini va uydagi yollanma ishchini o'ldirib ketgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qism AJ bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan edi. Jinoyatchi Shavkat Ismonaliyevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-97-moddasi, 119-moddasi 2-qism R bandi, 130-moddasi 2-qism A bandi, 219-moddasi 1-qism, 140-moddasi 2-qism, 97-moddasi 2-qism A va G J R bandlari bilan Jinoyat kodeksining 59-moddasi 4-qismi tartibida umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Albatta, bir insonning hayotini yo'qqa chiqarish juda ham katta jinoyat va juda ham katta gunohdir. Ushbu jinoyatchi bir emas, 5 nafar insonning hayotiga nuqta qo'ygan. Jamiyat uchun xavfli bo'lgan bunday insonlarning borligi albatta achinarli holat. Albatta, sud adolatli hukm chiqargan deb bilamiz. 24 yoshli bolaning mana shunday og'ir jinoyatlarni amalga oshirib, butun umrga qamoq jazosiga hukm qilinishi ayni damda shu kabi yosh yigitlarimizga ibrat bo'ladi degan umiddamiz. Bu olamda nima gaplar kanali edi. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.